ijtimoiy tarmoqlarda ko'rinishidan yosh yigitlar bir qancha transport vositalarining oynasidan chiqib olgan holda haydovchilar turli xavfli manevrlar qilib avtomobillarni boshqarayotganligi aks etgan video tarqaldi video o'rganilganda holat qashqadaryo viloyati shahrida sodir bo'lganligi ma'lum bo'ldi haydovchi va yo'lovchilarning shaxsi aniqlanib jami o'n ikki nafar yigitlarga nisbatan tegishli hujjatlar to'plandi va ikki ming yigirma ikkinchi yil yettinchi aprel kuni jinoyat ishlari bo'yicha shahrisab shahar sudi tomonidan ko'rib chiqildi sud tomonidan on ikki nafar shaxslarning barchasining xatti harakatida o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz sakson <imitation> uchinchi moddasia ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari mavjud deb topildi ularning olti nafarining har biriga o'n beshsutkadan ma'muriy qamoq jazosi yana olti nafarning har biriga bazaviy hisoblash miqdorining uch barabari ya'ni sakkiz yuz o'n ming so'm miqdorida jarima jazosi belgilandi uylai oddiy keyin chin chiortadan tushguncha haydab qo'ydik bir ahmoqlik qilib uzr so'raymiz endi boshqa bunday vaziyat bo'lmaydi xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi bundan keyin ikkinchi qaytarilmaydi aka bir bo'ldi endi jazomizni oldik shuningdek surishtiruv davomida ushbu qoidabuzarlar harakatlangan ko'chada o'rnatilgan video kuzatuv moslamasi qayd etgan tasvirlar o'rganilganda beshta transport vositalarining haydovchilari guruh guruh bo'lib qarama qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlanganligi ma'lum bo'ldi ushbu qoidabuzar haydovchilarga nisbatan hududiy yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz yigirma sakkiz prim besh moddasi ikkinchi qism tartibida bayonnoma tuzilib tegishli chora ko'rilgan barcha haydovchilardan ayniqsa yoshlardan yo'llarda qoidalarga to'liq rioya qilishlarini so'raymiz